Mamlakat platformasi Jahon banki va Xalqaro valyuta fondining O'zbekistonni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish sohasidagi dastur va loyihalarni amalga oshirishda xalqaro moliya institutlari hamkorligini muvofiqlashtiruvchi tizimi hisoblanadi. So the country platform is really the best practice. Bugun mamlakat platformasi bo'yicha 3-chi yig'ilish bo'lib o'tdi. Asosiy ishtirokchilar Osiyo taraqqiyot banki, Yevropada tiklanish va taraqqiyot banki va boshqa xalqaro moliya tashkilotlari. Biz ishchi guruhlarning barcha loyihalar va tarmoqlar bo'yicha yig'ilish yakunlarini sarhisob qildik. Ustuvor yo'nalishlarni belgilab oldik. Bular transport, qishloq xo'jaligini isloh qilish va davlat sektorini xususiylashtirishga oid yo'nalishlardir. Ayni paytgacha platforma doirasida energetika, transport, aviatsiya, ta'lim va tadbirkorlik kabi sohalarda 14,5 milliard dollarga teng bo'lgan 305 ta loyiha amalga oshirilgan. We are very happy to participate in this event. Jahon banki vakili sifatida ushbu tadbirda ishtirok etayotganimdan mamnunman. Muhokamalarda O'zbekistondagi qator loyihalarda moliyaviy qo'llab-quvvatlashga qiziqish bildirayotgan tuzilmalar bilan hamkorlik o'rnatish masalasi ko'rib chiqilmoqda. Bugungi kunda xalqaro moliya tashkilotlari va ixtiyoriy donorlarning O'zbekistonga qiziqishi katta. Boisi, mamlakatingizning to'lov qobiliyati va uni qaytarish imkoniyati yuqori. Platformaning maqsadi esa mazkur jarayonlarni muvofiqlashtirishdan iborat. O'zbekiston Xalqaro valyuta fondining mamlakat platformasi formatini tasdiqlagan davlatlardan biri sanaladi.